rasmiy mezbon Surxor almashib ketgan. Tarkibdagi o'zgarishlar haqida hali batafsil to'xtalib o'tamiz. Demak, kichik qora jarayoni Akobir Xo'jishqurullayev, Anzur Ismoilov va Artyom Patapov amalga oshirib zaxira hakami. Surxon 4-3-3 sxemada o'ynaydi. Hamidjonov, Tursunov qanotlarda, Asqarov va Sulton Murodov himoyada, Sherbotayev, Ramazonov, Saidazimov bu yarim himoya uchligi, Jamoliddinov, Pirmuhammedov va Nemeli hujum uchligi. OKMK 4-3-3. Komilov, Ahmadaliyev qanotlarda, Abdullayev va Anzur Ismoilov markazda himoyada, tayanch zonasi Rustamov, Qosimov, Haqnazariy, Gadoyev, G'iyosov va endi esa OKMK jamoasi boshlab berdi. Birinchi bo'lim Olmaliqliklar chap, Surxon esa o'ng tomondagi darvozani qo'riqlaydi. Ketdik, boshlandi. Abdullayev, Ahmadaliyev, Abdullayev darhol oldingi chiziqqa to'p yetkazib berib, sababi OKMK ham raqibni to'liq potensialini bilmaydi. Hozir Kamron Saidazimov markazda yaxshi o'ynadi. Keyin esa Ahmadaliyevga nisbatan qo'pollik. Sababini ham tushuntirib o'tsak, Surxon daryodagi Son Komilov to'p yonida, OKMKning bo'ydor yigitlarining barchasi raqib jarima maydoni ichida bosh bilan zarba yo'llanishi ham mumkin edi. Nemeli uzoqlashtirmoq. Barcha maydoncha ichiga kirib olgan, to'p yetkazildi. Darvozabon mushti bilan urib yubordi, unga nisbatan esa qo'pollik. Surxonni Tohir Shamsiddinov, Javohir Sohibov, Islom Toshpo'latov kubokda ham oxirigacha borish, Osiyo Chempionlar Ligasi esa guruh bosqichiga yo'l olish. Abdullayev oldinga pas. Sanchez to'pga yetib bora olmadi. Artyom Patapov o'z vaqtida chiqib keldi, to'pni egallab olmoqda. Yonida Haqnazariy yaxshi o'ynadi. Ahmadaliyev kirib bormoqda. Qosimov zarba. Birinchi urinish. Birinchi xavfli zarba. Ishga kirishdi hozir OKMK. Ketma-ket har ikkala jamoadan xavfli hujum ko'rdik. Standart, birinchi standart Surxonda, bugungi o'yinda to'p yuqoridan ko'tarildi, bosh bilan zarba va gol! Uhuhuhu! Debyut uchrashuvda yo'q. Hozir Silvanus Nemelart to'p yetkazib berilmoqda. Qarang, sakrashiga e'tibor qarating, Rubin Sanchezdan o'tib ketdi. Bo'ydor OKMK himoyachilar raqibni qo'riqlay olishmadi. Zo'r ochildi, zo'r zarba berdi. Bu klass. Bu klass, qadrli do'stlar. Mahorat bu. Bruno OKMK o'zining darajasini ko'rsatish kerak. Akrobatik nuqta unga. Gadoyev tayyor turgan ekan. Yana Nemeli raqibdan to'pni olib qo'ydi, o'zi yaqinlashyapti. Zarbani amalga oshirdi. Xavfli chiqdi. Har holda Valijon Rahimov qiynab to'pni egallab olyapti. Pas bermoqda. Jamoliddinov zarba. Akromjon Komilov jarimadan yuqoridan. Bugun Akromjonning mana bu paslar o qadar muvaffaqiyatli chiqmayapti. Zarba, yaxshi gol. Oybek Rustamov javob qaytarmoqda. Hujumni takroran ko'ramiz. Aslida muvaffaqiyatsiz ketayotgan. Top chiziqni kesib o'tmagan menimcha. Endi VAR yana bir marta tekshirib ko'radi. Har ehtimolga qarshi Gadoyevning oxirigacha to'p uchun kurashishi, keyin esa Qosimovning to'pni tashlab berishi mana shu golni yuzaga keltirdi. VAR tizimi vaziyatni ko'rib chiqayapti. To'p chiziqni kesib o'tdimi yoki yo'q degan ma'noda. Biz esa Qosimov o'zi zarba beradimi? Yo'q, pas berayapti. Yaxshi pasni amalga oshirdi.
Rubin Sanchez topga yetib bordi-yu, lekin to'g'ri yo'llay olmadi. O'yindan tashqari holat yo'q edi, his qildi chiziqni. Rubin Sanchez. Yaxshi, o'yindan tashqari holat yo'q. Nimeli deyarli birga bir vaziyatda zarba darvozabon. Vaziyatni takroran ko'ramiz. O'yindan tashqari holat yo'q. Anzur Ismoilov to'xtab qolib ketdi. Eh, ijro o'xshamadi. Jamoalari bilan o'rtoqlik uchrashuvlarida qatnashdi. Hozir Akromjon Komilov to'pni yetkazib berdi. Bosh bilan yo'llangan zarba va Shohrux Gadoyev bosh bilan raqib darvozasiga to'pni joylab qo'ymoqda. 1-2. Akromjon Komilov va takror Akromjon Komilov mana shunday paslarni amalga oshirdi. Rubin Sanchez yetib bora olmadi, lekin Gadoyev yetib bordi. Patapov yaxshi taym o'tkazdi. Ammo ikkinchi bo'lim avvalda mana bunday gol o'tkazib yubormoqda. Bu markaziy himoya zaxiraga olingandir. Mana bu holatda Rubin Sanchez zarba bergandi. Takroran ko'rib oldik. Haqnazari chiroyli o'ynashmoqda. OKMK vakillari G'iyosov kirib bordi. Pas bermoqda. To'p barchadan o'tib ketdi. Biroz orqaroqqa yetkazganida ikki jamoadoshi tayyor turgandi. Rubin Sanchez va Qosimov. Mirjamol Qosimov. Vaziyatni takroran ko'ramiz mana. Kirib boryapti G'iyosov, keyin to'g'riga qarab. Nima bo'ldi aynan, qaysi qo'pollik uchun penalti belgilanmoqda? Haqnazariy, xo'p. 55-chi raqam ostidagi himoyachi Shoh Jahon Sulton Murodovning qo'liga to'p tegdi. Undan oldin Haqnazariyning o'zining ham qo'liga to'p tegmadimi? Biroz oldinroq namoyish etib berishsa, Haqnazariyning ham qo'liga to'p tegkanga o'xshadi. Patapov o'z nuqtasidan joy olishi kerak. Xurshid G'iyosov top yonida. 62 daqiqa. Akobirxo'ja Shukrullayev varni eshitib, keyin penalti belgiladi. G'iyosov o'ng oyoqda zarba. Darvozabon topni qaytaryapti. Ikkinchi urinish va top darvoza to'rida. Xurshid muxlislari. Mana darvozabon topni qaytardi. Birinchi bo'lib baribir G'iyosov yetib keldi. Uning zarbasi bo'sh qolgan darvozaga yo'llanayapti. Yuqoridagi holat mana, e'tibor qarating. Ko'rdik. To'p chiqib ketganga ham o'xshadi. Akromjon Komilov to'pni yetkazib, Rubin Sanchez, Sanchez, Sanchez zarba va yana darvozabon Artyom Patapov. Darvozabon eng yaxshi o'yinchi deb e'tirof etib yuborgan bo'lardi. Yo'q, u bugun 3 gol o'tkazib yubordi, lekin shunda ham necha marta jamoasini muqarrar gollardan qutqaryapti. Aytib o'tdim, keyingi tur o'yinlari. Ikkinchi tur hozir. Martin Buake zarba noaniq ketdi. OKMK buni 3-turda Surxon Turon maydoniga boradi. OK.